Do'stlar, o'zinglar ko'rib turibsizlar-ku. Qaranglar, hech narsa qolmagan milliongacha obuna bo'linglar endi. Shuncha vaqtdan so'ng yana mana shu xavfli, qo'rqinchli, dahshatli lucky bloklar bilan uchrashdik. Nimalar qilyapsan sen axir, nega sakrading? Bu Jokerni tuzog'i edi. Ha. Jokerni tuzog'i? Seningcha sen o'zingni tomdan tashlasang, men ham tashlashim kerakmi? He, mana nima qilmoqchi edi? Ha, sen yaramas, hali shunday murakkab rejalar tuza olasanmi? Mayli, hech bo'lmasa portal ko'rsataman, portal ko'rsataman. Ko'rdinglarmi? Ha. Bo'pladi. Xullas, bugun yangi stildaman. Qaroqchi rejim. Umuman olganda, bugun dengiz sayohatiga chiqish niyati yo'q edi. Seni xohishlaring bilan seningcha meni ishim bormi? Logikangga bilasanmi nima qilganman? Yurishlar. Yo. Ha, seni omading bilan ko'pga bormasligim aniq edi. Adalab qilmadim. Nega bu Zumrad o'zini qum deb o'ylayapti? Yaxshi bo'ldi. Sen birinchi lucky blokingni sindirding. Endi mening galim keldi. Masalan, men boshlayman mana bu lucky blokni sindirishdan. Qani, ko'rdingmi omad kelishini, oltin aslahalar? Voy, sen omadli bo'sh. Mana omad senga. Ko'rding, olmos, yana chekkin joki. Yaxshi, men ham qani bir nechta sindirib ko'raychi. Nimalar qilding? Yo'q, faqat richagga bosma. Ha, bosdim. Qishloqning omadini hisobga olsak, men hozir kosmosga uchib ketaman. Vo, omadim keldi. Ko'rding? Yoki bu men ichida bo'lganligim uchun. Ye, qutqar meni, qutqar. Ha, bu lucky chunkni eng pastiga tushish oson bo'lmaydi. Aytgancha, menimcha allaqachon sezganingizdek, bu yerda boshqacha lucky bloklar ham bor. Masalan, Nether'niki yoki olmosnisi. Sen u yerda nimani unutding? Ye, qayerdan bilay, shu yerda paydo bo'ldim. Sen u yerda hali bo'lmasliging kerak. Yaxshisi ortga qaytib o'ylanadi. Men hozir suvda cho'kib o'lsam kerak. Bu yerda suzishning iloji bormi o'zi? Qanaqa bo'lsangcha chiqa olaman shekilli, yoki suzib bo'lmaydimi ikki blokda? Wow, men utiladi. Nimaga turibsan? Yo'q, bosa ko'rma. Olmoslar to'kiladi, olmoslar. Negadir ikki marta ketma-ket olmoslar to'kilishiga ishongim kelmayapti. Mana men nima dedim? Qochish kerak, qochish kerak, qani. O'lding, vohma qilasan. O'lding, bo'ldi. O, tirik qoldim. Tirik qolding, parchalanding deb o'ylagandim. Menga qandaydir qilich tushdi. Ajoyibga o'xshayapti. Ye, mana ajoyib narsa, qarmoq. Seni mana bu yoqqa tortib, yiqitib o'ldirib kelyapti endi. Negadir bugun odatdagidan ham qonxo'rsan. Hazil-ku. Ana, Alvin ham hazillashib kelyotgandi. Nima to'xtatasan? Senga o'xshab kovlashni davom ettiramiz. O, daraxt, men kutmagandim, lekin bu juda ham yaxshi edi. Bemalol olmos kirka yasashim mumkin. Bu ketishda yaqin kelajakda ajdarni oldiga bora olamiz. Qishloqqa senga ham kirka yasadim. Kelsang beraman. Ha, nima, men uxlab qolibman. Ha, mayli, kovlashda davom et. Qandaydir yangi yil sovg'alari tushdi menga. Yaramas, menga vazansizlik effektini sen berdingmi? Bo'lishi mumkin. Menda ham effekt bor ekan, faqat bu vazinsizlikka qarshi effekt. Qachon ekansan sen bo'lmasa? Pastga suv qo'ydi, meni xavfsiz. Sen yo'qot suvingni, men Water Drop MLG Plus ultra qilaman. Ko'rding, lekin yalinishdan foyda yo'q, shogirdlikka olmayman. Xuddiki men yalinmoqchi edim. Yig'ishtirib o'yinlaringni nimaga meni quvlashyapti? Men qayerdan bilay, urgandirsan-da, shuning uchun quvlashyapti. Quvlamanglar, quvlamanglar. Yo'qot, hozir o'laman. Eh, ozgina kechga qolganga o'xshayman, lekin xavotir olma, itlarga saboq berdim. Yaxshi, endi men senga saboq beraman. Menimcha Ender marvarid tushdi. Bu yana nimasi bo'ldi? Dars ketgan Ender marvaridga o'xshaydi. Qiziq, bu bilan nima qilish mumkin ekan? Mayli, tekshirib ko'ramiz unda. Nether o'simligi, menimcha eng kam shuni kutgandim. Vau, menimcha Nether orolga borishimiz shart emas. Olovli tayoqcha bundan ham tushar ekan. Logika qani endi? Logika bor deb o'tiruvdim men bu orollarda. Logika yo'q-ku, logikasiz nima qilamiz endi? Buni qaranglar, men o'zimga qanday aslaha to'pladim. Nima, sen bu yerda tosh generator qildingmi? Ha, boshqa orollarga ham borish kerak-ku. Menga esa juda ham ko'p obsidian tushdi. Hoziroq Netherga borishimiz mumkin. Faqat portalni qanday yoqishni o'ylash kerak. Erta yoki kech bu portal albatta ishga tushadi. Birinchidan bu portal yoqmaydi, ikkinchidan Netherda bizga nima bor? Nethergami? Shunchaki borgim kelyapti. Nega ishga tushmaydi deyapsan o'zi portalni? Ha, Nether daraxti yonmaydi-ku. Ha, to'g'ri, haqsan. Xo'sh, biz bu end orolni anchadan beri kovlayapmiz. Sen menga shuning uchun Ender marvaridlaringni hoziroq ber, men bulardan ko'z yasayman. O'zingda borib tushgan ko'zlarni ham bersang ajoyib bo'lardi. Yaxshi, men ushla, menda bori. Xo'sh, yana nechta to'plashimiz kerak? E, bu yerda 12 ta-ku, 12 ta bizga aynan yetadi. Axir portalni qidirishimiz shart emas. Rosti. Ha, rostdan endi shunchaki chunkning eng tagiga tushsak kifoya. Xuddi osonday gapirasan. Ha, to'g'ri, bu ham oson bo'lmaydi. Nima bo'lganda ham men tayyorman, jangga olg'a. Faqat bundan oldin tort yeymiz. Shoshilmasangchi, undan oldin Netherga borib kel, men mana buni ushla. Yaxshi, sen aytganday bo'la qolsin, unda Netherga olg'a. Mana Netherdamiz, ajoyib, bunchalar zo'r hech qachon ko'rmaganman, endi qaytamiz. Pastga kovlashni boshlash kerak. O, mana buni omad desa bo'ladi, bir yarimta jon, faqat ehtiyot bo'lish kerak. Sliz yo'q bo'l. Ham ishlatishni bilmaysan-a, dumbiljon. Ko'p narsam joyida turibdi, yaxshi. To'xta, undan oldin barcha Lucky orolchalarni bo'lishimiz kerak-ku. Buncha shoshilasan, ajdarni chopamiz. Faqat undan oldin bularni ham kovlash kerak. To'g'ri aytasan, bu yerda bizga juda ham foydali narsalar tushishi mumkin. O, mana masalan, olmos olmalar, bu juda ham foydali bo'ladi. Mana ko'rdingmi? Meni gapimga kirsang kam bo'lmaysan. Hozirni o'zida bittasini tatib ko'rganim bo'lsin. Qani, o, bu meni o'lmas qilyapti-ku. Juda ham ko'p effekt qo'shdi. Xo'sh, endi bunday qilich va bunday olmalar bilan bizni hech kim to'xtata olmaydi. Ishni kamaytirish uchun mana shu chuqurdan boshlaymiz, sakra. Nima, sen meni o'ldirmoqchimisan? Shoshilda, ezma. Mayli, unda boshladik. Birinchi kovlagan Lucky Block'im meni o'ldirmoqchi. Bob, kuchlarimiz endi teng. Bu yoqqa yo'yaman seni yaramas. Negadir men Bobga hech qanday zarba bera olmadim. Ha, mayli, xo'sh, qanaqa aslaha tushdi ekan, qani bir ko'raylikchi. Qani, unchalik emas, olmayman. Menimcha portalgacha tushish men o'ylaganda ham qiyin bo'ladi. Qishloqqa tezroq qalqonni. Nega o'lmading? Shu bobacha meni o'ldirsa. Qiziq, o'zi portalgacha tirik borishning iloji bormi? Ikki dona jonim qoldi, nimaga axir? Sehrlangan oltin olma, bu menga aniq asqotish kerak. La'nati yana TNT, menimcha bu safar qalqon meni saqlab qola olmaydi. Hech bo'lmasa narsalaring turibdi deya qishloqqa. Yo'q, hammasi portlab ketdi. Agar eslasam, mana bu olmos deysizda nimadirlar bo'ladi. Yaramas skelet birga ishlayaptimi Creeper bilan? Bir blokdan o'tishga yordam berdi. Creeper endi portlay qolsangchi. O, men bu yerda aslahalar ko'ryapman. Deyarli to'liq set Lucky odamga aylandim. Menimcha bu aslahalar hattoki bugungi videoga ko'proq mos kelyapti. Ajoyib, qaytamiz endi. Boyagidek kuchli qilich topa olmadim-u, ham mayli. La'nati, Wither paydo bo'ldi. Nima? Hechqisi yo'q, hozir hal qilaman. Unga emas, menga sakrash. Men yetib keldim. Menda bir g'oya paydo bo'ldi. Ko'zlarni o'zimiz bilan olib olishimiz kerak portalni yoqish uchun. O'ylab qolsangchi boyagidek. Shuning uchun ham menda g'oya paydo bo'ldi. Boya Ender Chest bir emas ikkita tushgandi. Shuning uchun men shunchaki Ender Chestni olib olaman. Agar pastgacha tirik qolsam, agar shunchaki Ender Chestni qo'yib ichidan kerakli narsalarni olishim mumkin. Nega qotib qolding? Kovlasangchi. Osonga gapirasan. Qutqar. Hozir shuni harakatidaman. Menimcha qutqarish gali endi seniki. Bo'ldi, yordam boshqayapman. Oldinga teleport qilaman kerak bo'lsa. Yo'q, faqat teleport qilinma. Bu endi ikkalamiz ham qamoqdamiz. Xavotir olma, ichkarisidan sindiraman. Tentak, biz suvni tagidan biz-ku, bu 100 yil vaqt oladi. Sen muhimi o'lib qolma, men uddalayman. Olmos olma yeb olganman, mendan xavotir olma. Yaxshi, men unda oltin olmalarni ishlataman. Menda oxirgi olma, shoshilmasang bo'lmaydi. Mana men nima dedim? Qutqaraman dedimmi, qutqardim. Ha, bu obsidianli qutichalar juda ham jonga tegdi. O, menga impact kovlash sehriga sehrlangan kirka tushdi. Bu degani men endi Lucky Blocklarni sindirsam ular ishga tushmaydi. Unda nimani kutyapsan? Kovla! Nahotki shu qadar baland edi va nihoyat yetib keldik. Huh, bo'ldi. Hamma narsa bor. Endi shunchaki portalni aktivlashtirsam kifoya. Faqat oxirida bir soat cho'zib nimadirlar aytish kerak emas. Shartta sakrash kerak bo'ldi. Ha, men ham aynan shunday qilmoqchi edim. Sakradik. Pachoq, bizda na kamon, na suv bor. Menda kamon bo'lmasa ham arbalet bor, lekin unga o'q yo'q ekan. Hammayli qo'lda sindiramiz. Agar mendek bohir bo'lsang, mana bunday ham qilishing mumkin. Faqat bu ish ozgina xavfliroq. Ko'zimni yumib oyoqda qilaman, ishon. Ishonish qiyin, seni hozirgina ajdar o'ldirdi-ku. Yaramas, ataylab qoldi lekin. Qani yana bir bor urinib ko'ramiz. Ideal emas, lekin bo'ladi. Blokni iloji boricha tez qo'yish kerak. Kristallar kam qoldi. Hech zamonda Ender portallar bilan qurmagandim. La'nati, bloklarim butunlay tugadi. Menimcha bu sal xavfliroq bo'ladi-yu. Jonim ketmadimi nega? Blok tugadi deb aldabman, hali mayoqlar bor. Bu kristalni ham endi bemalol sindirishim mumkin. Ha, bunday bloklar ketma-ketligini har doim ham ko'ravermaysan. Bo'ldi, qolgan kristallarni men hal qildim. Yaxshi, faqat menda ovqat tugadi. Chirigan kartoshka esa bu rolga umuman to'g'ri kelmas ekan. Ajdar qo'nyapti. Bu yoqqa yaramas, men senga qilichimni kuchini ko'rsataman. To'g'ri aytasan, ajdarni parchalash kerak, ur uni. Voyda, erkin parvozga uchirib yubordi. Tirikman. Joni anchagina kam qoldi, biz uddalaymiz. Pachoq, qayerlarda yuribsan? Sol buni. Meni ham erkin parvozga uchirib yubordi, faqat menda Enderman varad bor. Ajoyib. Meni uchirib yuborishdan foyda yo'qligini bildingmi, yaramas. Oxirgi zarba. He, meni o'ldirdi. Buncha bellashasan, muhimi yutdik-ku. Kuchlilar omon qoladi. Ha, bu sahnani necha bor ko'rsang ham zerikmaysan. Menimcha bular bu videodagi oxirgi Lucky Blocklar. Portlatib qo'ydi. Umid qilamanki bu video sizlarga yoqdi. Menga masalan u juda ham yoqdi. Agar shunday bo'lsa videoga like bosing va albatta kanalga obuna bo'ling. 70% odamlar buni haligacha qilmagan. Millionta bo'laman, la la la, tralala deb yotuvdi. Shunga obuna bo'lish kerak bo'lgan.